bir davlat organining vazifa va funksiyalarini amalga oshirishda ijro intizomi muhim o'rin egallaydi. Uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish tizimiga qilinayotgan murojaatlarni ro'yxatga olish, uning ijro muddatini belgilash qat'iy tartib asosida amalga oshiriladi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligining yig'ma axborot tahlil boshqarmasi ishchi guruhi tomonidan Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasining shahar va tuman bo'limlari faoliyati o'rganildi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidentining sohaga doir farmon va qarorlari, vazirlar mahkamasining tegishli me'yoriy hujjatlari, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligining buyruqlari, normativ huquqiy hujjatlar hamda davlat dasturlarida belgilangan topshiriqlar ijrosini ta'minlashda olib borilayotgan ishlar ko'zdan kechirildi. Biz shu narsani amalga oshiryapmiz, yangi dastur o'rnatamiz. Xudo xolisi u dasturga asosan har bir hisobotlar, har bir anaqalar bizda onlayn tarzda ko'rinib turadi. Unga biz sizlarni ortiqcha bezovta qilib, qiyinchilik tug'dirib, bizga zudlik bilan ma'lumot tayyorlab ber yoki u bu narsa qilib ovora qilish yo'q qilmoqchimiz. Keyin biz joyliga chiqib o'rganishimizdan natijasida kommunal yo'nalishda ish yurituv bir xil tarzda olib borishini har bir ish yurituvda qiyinchilik tug'dirmaslik uchun biz vazirimiz roziliklarini master-klasslar uyushtiramiz. Xudo xolisa bizda katta proyektni zalimiz bor. O'sha proyektni zalga Zoom orqali hamma jalb etgan holda jadval tuziladi. Jadvalga asosan, masalan, inson resurslarini ishlash bo'yicha, issiqlik ta'minoti bo'yicha, suv bo'yicha, har bir yo'nalish, har bir tizim bo'yicha xudo xolisa kelajakda shuni targ'ib qilmoqchimiz. Nega bunaqa targ'ib qilamiz? Sohaga yangi kelgan odamlar bor, sohani hali tushunib yetmaganlar bor. Master-klassda ko'p narsa oladi deb o'ylaymiz. O'rganishlar jarayonida taqdim etilayotgan yig'ma tahliliy ma'lumotlarning haqqoniyligi, shaffofligi hamda o'z vaqtida to'laqonli va sifatli taqdim etilganlik darajasiga e'tibor qaratildi. Biz hozirgi kunda vazirlik tomonidan bitta tizim qo'ydik. Tizimimiz dasturimizda inson omilini kamaytirish, hujjatlar bilan ishlash, avtomatlashtirish, o'tta biz umumiy svod bo'limi tomonidan olib boriladigan issiqlik, suv, ko'p xonadonli uy-joy shirkatlari, boshqaruvchi kompaniyalari avtomatlashtirish tizimi yo'lga qo'yildi. Shuningdek, hududiy boshqarmaning jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari bilan ishlash bo'limiga kelib tushgan murojaatlar ko'rib chiqilib, qilinishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan tegishli ko'rsatmalar berildi.